assalomu alaykum aziz talabalar hozirgi videoyimda turli xildagi tishli mexanizmlar yoki tishli uzatmalarni hamda shu asnoda bizga tanish bo'lgan tekis tishli g'ildiraklarni qiya tishli g'ildiraklarni ilgarlanma qaytma harakat qiluvchi rekali g'ildiraklarni konussimon g'ildiraklarni hamda shevron tishli g'ildiraklarni ko'rishimiz mumkin Hozirgi videolarni A, videodagi jarayonni ko'rib siz bemalol o'zgacha turdagi tishli g'ildiraklar qatnashgan uzatmalarni ko'rishingiz mumkin bu asosan plaнetarniy mexanizmga misol bo'la oladi lekin sizga ozgina bo'lsa-da tushuncha hosil bo'lishi uchun turli xil turdagi tishli mexanizmlarni ko'rsatishga qaror qildim ko'ring va tomosha qiling bu mexanizmlar o'ta noyob harakatlarni am, e, mexanizmlarni amalga oshirish uchun qo'llaniladi ma, masalan robotlarda yoki manipulyatorlarda qo'llaniladi desak xato bo'lmaydi juda ham o'zgacha harakatlarni beradi ya'ni masalan ma, robotning turli xildagi harakatlarini misol qilib oladigan bo'lsak gohida ilgarilanma qaytma gohida bir ilgarlanma qaytma hamda aylanma harakatlarini ta'minlab bera olish qobiliyatiga ega mana va nihoyat tekis tishli g'ildiraklarimiz ko'rishingiz mumkin bu qiya tishli g'ildiragimiz bu esa Chevron tishli g'ildirakimiz ya'ni o'sha ko'rib turibmizki traktorning iziga o'xshash mana bu esa konusumon tishli g'ildiragimiz e'tibor qarating 90 gradusga burib beradi o'qlari 90 gradusda joylashgan bu esa chervakli uzatma hisoblanadi chervяkli tishli uzatma pastidagi chervyak hisoblansa yuqorisidagi chervyakli g'ildirak yoki tishli g'ildirak hisoblanadi bu turdagi yana eslatib o'tamiz bu turdagi mexanizmlar asosan turli xildagi harakatlarni yoki juda qiyin bo'lgan harakatlarni mashina mexanizmlarida ta'minlab bera oladi biz asosan ko'rib o'tganlarimiz boyagi ya'ni tekis tishli mexanizm qiya tishli konusmon hamda o'sha Chevron tishli va planetar mexanizmlar sanaladi hozir esa va nihoyat videomizning so'ngida aylanma harakatni ilgarilanma qaytma harakatga aylantirib beruvchi reyka hamda tishli g'ildirak qatnashgan video o'sha tasvirni ko'rishingiz mumkin e'tiboringiz uchun rahmat sog' salomat bo'ling